Alloh uchun o'ralgan hijob ijtimoiy tarmoqlarda daydi yurmaydi. Ot kabi ketib, it kabi qaytib kelgan kotlarni siz ham o'rtaga tashlab keting. Erkak ayol yo'q buni. Shuning uchun sizga muhtojlarga qo'l bering, o'zidan ketganlarga yo'l bering. Pashol mahruy karotchi. U men uchun kim? Hech kim. Lekin ana shu hech kimni negadir hech kimga bergim kelmaydi. Душа моя полна, любви полна, полна. Душа моя твоя навеки навсегда. Hijob kiyib turib, lekin o'zini hijobiga amal qilmasa, o'zini yashayotganiga. Unda bu boshqa narsa. Lekin qalbida iymoni bor, haqiqatdan dinini sevadigan qizga menimcha nafaqatman. Mani o'rnimni boshqalar bo'lsa ham uylan. Hozir bitta gap aytaman, faqat o'shalar tadishga chiqadi. Ishonmaysizmi? Sinab ko'ramiz. Assalomu alaykum sevgidan kuygalar. Hatto men ham chiroyli bola bo'lganman. Meni deb 3 ta qiz o'zini osmoqchi bo'lgan. Turmushga chiqmayman dedi. Ishlamasinglar. Hijobingizga osayotgan itlarga ahamiyat bermang. Robbimiz barchasini ko'rib turibdi. Farz namozini o'qishni bilmagan akalarimiz Allohning farzi hijobni g'ibat qilmoqda. Tepadan buyruq keldi, ro'molingni yech degan insonlar. Kuni keladi, haqiqiy buyruq qayerdan kelganini bilib olasiz. Yozmasam, yozmaydi. Eslamasam, eslamaydi. Jabbi yasin topadi. Buyruqning 2 turi mavjud. Birinchisi davolaydi. Ikkinchisi mayib qiladi. Sanga aytadigan oxirgi gapim. Baxtli bo'lgin. Qo'rqoqlarga ko'ngil qo'ymang. Ular sevishni emas, indamay ketishni biladilar. Bir hisobini so'rasak, biz haqli chiqardik, ammo biz sevganlarimiz yolg'onini eshitishni xohlamadik. Ko'chada yuruvdim, ikkita qiz kelib, "Mas, taniyman-u, siz bilan tanishsa bo'ladimi, tushsa bo'ladimi?" "Ha, yo'q" dedim. "Ha, qizim bor, men qizimga xiyonat qila olmayman." "To'g'ri aytaman, mamma." "Azizadan" Azizatir bo'l qoldi asta. Unutamiz uniyam tezda. Qanday sevardik axir aslar. Sevgi qoldi faqat esimizda. Ertalabgacha ichib, juma kelgandan keyin juma muborak bo'lsin do'stim degan yaqinlarimga assalomu alaykum. Huzur do'stlar bugun ichaman. Sendan uzoqlashyaptimi? Demak, kimgadir yaqinlashyapti. Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Dost bilesem ben geçe usuz hayat korungu. Kim o? Kuzum. Salam nene otmuşum, salam ilk muhabbetim. Seni islamazlikke yetmez iken tokatım. Hatlar yozdum ve kançı ama yubar olmazdım. Morgim kelgeni de ham. Gana bora olmasdim suratlaringiz talik yo'q qilmadim ularni chunki eslatib turar ular vaqti kunlarni ya'ni eslatadi seni ayirganini taqdir Chiroyli bo'lishni ayollarga qo'ydi ustun. Sen avval erkak bo'l. Shunaqangi chiroyli aldadi. Ishonmaslik ilojisi yo'q edi. Chiroyli bo'lishni
ayonlarga qo'y do'stim. Sen avval erkak bo'l. Sevseniz kechirasiz. Xiyonatni ham. Hamma narsani kechirasiz agar sevseniz. Sen misolim, beg'ubor gulim, yetisha olmadim, yetmadi ku qo'lim. Go'zalim ismimni yuragingdan o'tsa, seni ham qiynadim. Kechir olsang kechir. Baxt degani nima? Har qadamda armon, endi o'zga gulni sevishim ham gumon. Anu, sani sevmaydigan yiban bor-u, o'shani sevaverasan. Man rozi. Bu gapni hech marta gapirmayman. Gapir. Meni oyimni yoniga olib bor. Men imzo qo'ygan yurakka hech kim shoir bo'la olmaydi. Shunaqa gaplar. Pulingizning ko'pligi Alloh sizni yaxshi ko'rganligini belgisi emas. Pulingizning ozligi Alloh sizni yomon ko'rganligini belgisi emas. Ko'pligi ham ozligi ham sinov. Muhimi siz to'g'ridamisiz? Muhimi ibodatdamisiz? Shu bilan faxrlaning. Men tomonga qarab seni hayoting yomon demanglar, balki men tomonga qarayotgan derazalaringiz xiradir. Yaxshiroq qara, mag'ar. Haqiqatan farishtalar bormi-kan? Ha, bor. Faqat ularni yerda ona deb chaqirasan. Onam desan, ko'zimda yosh. Xafa bo'lma o'g'lim. Erkak kishisan. Har doim ham ko'ngilga qarab ish qilib bo'lmaydi. Qiz topib qo'yganman senga. Bizning zot o'ziga to'g'ri keladigan. Senga yoqadi. Baxtli bo'lasan u bilan. U bilan siz baxtli bo'lasiz. Kim bu? Sevgi. Pashuk ibna. Narkaman navadasiga, fohishani ko'z yoshiga, do'stlaringni olqishiga, ishonma, ishonma. Narkaman navadasiga, fohishani ko'z yoshiga, do'stlaringni olqishiga, ishonma, ishonma. Do'stlarim ko'p deysizmi? Og'ir kuningizda nechtasi sizdan xabar oldi? Gapiring. Par contre c'est loin mais qu'on reste libre. Tu quand tu bouges ton body sur des jeunes. Agar tushingizda hojatxonani ko'rayotgan bo'lsangiz undan foydalanmang chunki u tuzoq. Sen o'rningda bo'lishni orzu qilgan qancha qiz borligini bilsaydi. Yo, bu gaplarim bilan seni qo'rqitmoqchi emasman, shunchaki aytmoqchimanki, agar men kimnidir yaxshi ko'rsam, buni bor qalbim bilan qilaman. Agar kimnidir unutmoqchi bo'lsam, buni ham xuddi shunaqa bor qalbim bilan qilaman. O'zimni qadrimni qanaqaligini ko'rsatib qo'yaman deb unutilib ketmagan. Qizig'i, bevafo barg daraxtdan o'zirikdi-yu, shamolning qo'lida o'yinchoq bo'ldi. Va oxir oqibatda esa yana o'sha daraxtning poyiga tushdi. Azob. Soqol qo'yish, do'ppi kiyish, namoz o'qishda o'zi emas aziz. Uchovini o'zi bilan jannatga kiraman deb xom xayol bo'lmaylik biz. Do'ppi kiyib, soqol qo'yib namoz o'qib bo'lsa bo'ldi. Primoy jannat zeleni degani emas bu. Bu kibr, bu hasad, bu yolg'on, tuhmat, bo'xton, g'ibat. Hammamiz qilayotgan gunoh. Qachon to'xtatamiz? Qachon to'xtatamiz? O'lganda to'xtatamiz. O'lganda u avtomatik tarzda to'xtaydi u. O'lgan odam qatta g'ibat qiladi. O'lgan odam qatta birovni onasidan kelib so'kinadi. Ko'zimiz hammaga oshiq bo'laveradi. Lekin yurak bittasini sevadi. Hayotda qizdan, qumorda tuzdan ehtiyot bo'l, jigarim.
bugun o'g'lingizni sog'indingizmi? Men ham sog'indim, men siz uchun yashayman jondan. Birovlar meni hayotidan udalit qildim deb o'ylaydi. Lekin shuni bilmaydilarki, men ularni sahranik ham qilmaganman. Shu darajada iymonli bo'lib ketish kerak edi. Keyin san so'kkanlarga javoban so'kishmas, mayli akajon Alloh hidoyat bersin deyish kerak. Men bilan kamroq gaplashib qolayapsanmi? Men sen bilan umuman gaplashib qolamayapman. Qalay tushunding, mag'ar? Dalbi. Babam bilmayman nega men shundayman, boshqalardek o'zini unuta olmayman. Qasamlar ichib so'ngida kechib, ulardek toshbag'ir men bo'la olmayman. Qaniydi qush bo'lib ucha olsaydim, bu yerdan uzoqqa uchib ketardim. Aziz, o'zim yana boshimni yurasanmi? Omadsiz yigit bo'lsam. Boshim yurmayman. Boshimni ko'tarib yuraman. Inson o'zi sevgan insonining yolg'onini chin qabul qiladi. Yomon ko'rganining rost gapini yolg'ondek qabul qiladi. Hissiyotlar haqiqatlarni berkitadi. Yurakka tilaylik sabr, sevgiga qaziylik qabr. Oxirigacha sevsak ham, tashlab ketdi-ku baribir. Mashina yo'q, hozircha qizlarni minib yuramiz. Tay afsus qilishing uchun ham harakat qilaman. Tushuntira oldimmi? Kimdir aytgan ekan, dunyoda uchta narsani sotib olib bo'lmaydi deb. Muhabbat, do'stlik, Баталантна. Докте я стамани и сенчра коли улоки манэцэс. Сызяш коли манэн. Си стамани коли. Сколько мне годами не давай на любовь. Сколько не держи, не терпи свою боль. Хожу не помнишь нас, но уже не... Саня, это не охорги гапом. Бахтли бою. Bo'lardi. Biz u bilan juda ham ko'p yoshib turardik. Men uni sevgisini sinash maqsadida birinchi bo'lib o'zim SMS yozishni to'xtatib qo'ydim. Shundan beri hech gaplashmaymiz. Odamchi mana bu hurmat e'tiborga tushadi-yu, o'sha paytda qanaqa qilib o'zgarayotganini o'zi sezmay qola bilasan. Sher to'g'ri gapiribdi. Sen realni o'zgaribsan. Sanjar degan og'aynimizni yo'qotdimiz. Qo'lomolardan biri aytadi. Dushmanlarim meni nima qila olishadi? Axir bo'stonim qalbimda bo'lsa. Agar qomab qo'yishsa, xilvat, Allohni zikr qilishga fursat. Haydab yuborishsa yurtimdan, sayohat. Agar qatl qilishsa, shahodat, shahidlik. Dushmanlarim meni nima qila olishadi? Ayni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima deganlarini bilmaysanmi yo senga farqi yo'qmi? Zulmni ko'rgan joyingizda qo'lingiz bilan uddalay olmasangiz tilingiz bilan, bunga ham kuchingiz yetmasa qalbingiz bilan qarshi turing. Bu iymonning eng kuchsiz darajasidir demaganmilar? Deganlar. Men senga 500 yil ibodat qildim. 500 yil ibodat qildim ya Alloh. Men sen rahming bilan kirmoqchi emasman. Men harakat qildim, men ishladim. Men har kun senga ibodat qildim. Bu yerda sening rahming bilan jannatga kirish uchun emas. Men qilgan amalim bilan kirmoqchiman. Alloh aytdi, qilgan amallaring bilan kirmoqchimsan. Yaxshi, muammosiz. Va Alloh subhanahu taolo farishtalarga buyuradi, tarozini olib keling. Va aytadi, bu insonning 500 yil ibodatini tarozining bir pallasiga qo'ying. Va ikkinchi pallasiga. Faqatgina bitta bergan mehrimdan, ne'matimdan ko'z orqali ko'rish qobiliyati, faqat shu, boshqa hech narsa, faqatgina ne'matimdan ko'z orqali ko'rish qobiliyati. Ikkinchi pallasiga qo'ying.
Atigi bitta ne'mat, ko'z orqali ko'rish qobiliyati 500 yillik ibodatdan og'irlik qiladi. Va Alloh farishtalarga aytar, oling uni jahannam rog'iga tashlang. Allah Ta'ala'nın mehribanlığını karen ki, ibadetli insan, ya Rabbi dese bir mertelebbe diyor. Lekin günahkar, tevbe kıl etken insan, ya Rabbi, günahlarımda tevbe kıldım dese, Allah Ta'ala'nın mehri coşup etken eden, lebbey ey benden, lebbey ey benden, lebbey ey benden, ben sana tevbeyini kütüye bendim, Allah Ta'ala bendesine o bora bora gel. Çok halkamdırık mı? Özümge koyup bir yandı, davna bu hayatta şekitken bulardım. Men senga aytgandim jiyan. Hatto ogohlantirgandim ham. Dunyoda qizlar kammi deding? Dunyoda qizlar ko'p, juda ham ko'p, lekin erkak kishi uchun bittasi kerak bo'lar ekan-ku, bittasi. Afsuslardan charchadim hayot, alamlardan o'tindim najot. Sizlar yigitlar telefonni olmasa bitta urib falochi bormanglar, prosta tualetda bo'lishi ham mumkin yigitingiz. Hayolingizda boshqa qiz bilan yuribdi. Yorim biya. Yorim biya. Agarda seni sevgan qizing har kuni urush qilayotgan bo'lsa, arzimagan, pashshadek narsadan ishkal qilayotgan bo'lsa, bilginki, u sendan zerikmagan, u sendan mehr, e'tibor xohlayapti, tintak. Yildik, yugurdik, yondik, kuydik. Baribir tashlab ketishdi. Yana qaytadan sinish niyatim yo'q. Shuning uchun barchangizdan uzoqman. Yomonam sinib ketdi deganlar sinovlarda singanim yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Singanim yo'q. Sinovlarda singanim yo'q. Sinovlarda singanim yo'q. Olasin emsin. Kilis chiroyli bo'lgani bilan sevgisi bir tiyin ekan. Isqirt bilan. Odamlarga ozgina e'tibor bermay qo'ysang, xiyonat qo'radigan darajada biznes qattiq sevishadi-da. Es sevginga sellardi. Men seni hayotingga kelib ketib seni o'yinchoq qilmoqchi emasman. Keldimmi? Demak, oxirgacha birga bo'laman. Agar sendan qandaydir xato ketsa, bilib qo'y. Ketsam, hech qachon qaytmayman. Baxtlida baxtli bo'linglar. Baxtlida qarasizlar. Quyidan yasay ishamiz bo'lgan. Man tupurgan tupugimmi? Qaytib oladigan odam emasman. Хорошо. Хорошо говоришь. Ты как ты не понимаешь? Ты мне сука тоже больно. Э, башка топамыз. А, бу юрак биттасыны дейди. А, көшесің. Yazmasam, yazmaydı. Eslemesem, eslemeydi. Gap egasini topar. Aka, ishoning, gap pulda. Agar pulingiz ko'p bo'lsa-chi, odamlar hali aytmagan latifalaringizga ham kulishadi. Xafa bo'lmadim. Janjal ham ko'tarmadim. Hatto e'tibor ham bermadim. Lekin bu meni hech narsani tushunmaydi degani emas. Yuragimdan chiqarsam ham esimdan chiqarmayman. Qancha uzoq bo'lmasin, oxiri bor. Pul qancha ko'p bo'lmasin, tugashi bor. Odamlar qandoq bo'lmasin, o'lim bor. Hayot qancha go'zal bo'lmasin, qiyomat bor. Xulosa o'zingizdan.
Biz bilgan insonlar bizni bilmaydilar. Shu qadar sevamizki, hatto his ham qilmaydilar. Onasini Karoche, sizlarda ham bo'ladimi? Sevgan qizlarda. Erkak kishini bosh omon bo'lsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Charchab ketdim sabrim to'l, gullamasa so'rab bor, qo'limdagi atirgul, mening sevmam bu, hammasidan ko'nglim qoldi, o'zini sevgi olib bordi, mayli endi jonim kul. Boruman, hech kimga kerak bo'lmay qoldi. To'pa-to'ra. To'pa-to'ra. Kun o'zim uchun aytardim. Agar uni o'zgasi bilan ko'rsam, dunyoga o't qo'yaman dedim. O'zgasi bilan ko'rdim. Dunyoga o't qo'ya olmadim. O'zim yondim. O'zim. Shunaqa gaplar. Biz balki taqdir uchun kurashga kichkinamiz. Shu sabab yo'lamay yurmen yo'q turgan kichkin to'g'iz. Dunyoda bordir tuyg'u sog'inch degan davosi yo'q. Qachondir taqdir bo'lsa bizlar yana ko'rishamiz. Bilasan meng achinarlisini man san bilan bo'lish uchun hammadan voz kechdim. Asan hamma bilan bo'lish uchun mandan voz kechding. Alam qiladi-da, nimagadir. Nimaga bilasizlar? Chunki o'zi bir marta beriladigan umrimda ham sevgan insonim bilan yashay olmasam. Sahifada alhamdulillah deb yozgan qizlar, rasmiylarni ko'rib astagfirullah deymiz. Nima o'zgaradi? O'zi toza g'ibatkashsan, lekin seni g'ibat qilishsa achishadi. Nima o'zgaradi? Seni bir umr sevaman degan inson hozir o'zgani bag'rida seni sog'inadi. Sog'inmasa ham nima o'zgaradi? Tekinga bersam cho'chqani yemaysan, chunki haromligi senga o'rgatilgan. Endi o'zingga savol ber. Boshqa harom ishlarni qilursan, hech nima o'zgarmaydimi? La ilaha illalloh, la ilaha illalloh. Eng qo'rqinchli holatlardan bittasi hali to'ying bo'lmasdan oldin dada bo'lasiz degan gapni eshitishimiz kerak. Shampun esi tugab bo'lsa, ichiga ozgina suv qo'yib, yana bir marta foydalanganmisiz? Menda ko'p bo'ladi-da. Qarovuz ayvon. Ketganlarga yalinmang. Ular sizni zarracha qadrlaganda ketishmagan bo'lar. Vaqt uchta so'z. Biz bir-birimizni sevamiz. Svobodnymi ветрами между строк мы теряем контроль. Мордыги сохлена дель. Ёмдо мора сочмат мозе. Джазира маяс фаслетиюн. Kullarında bardona tüyül Bunge kafe ve canlı musika Har bir fasıl, har bir dakika Yadımda har bir söz, har bir nigah Biz senden tanışkan aram yok Var yolu on iki köle tüka Bundan artık bol olmaz mız birga Sevgim arman endi bar omurga Qarab toymadım mavi kızlarınca Umid uzdum o'sha qizdan sevgi chiqdi esimizdan DJ muzikani bos Menga tegishtirib video qo'yayotganlar, uzr hammanglarni ko'rgani vaqtim bo'lmayapti. O'zimga yozib beringlar. Onaqa to'xtatmay aytoringiz. Bilasizmi? Insonning ko'ngli bilan o'ynashib bo'lmaydi. Agar inson ranjigan bo'lsa, kechirib yuboradi.
g'azablangan bo'lsa, birozdan so'ng o'tib ketadi. Nechtasi oshiq, endi bizga qiziqmas. Qizil qor yoqsa hamki, yurak sizga isimas. Siz ko'chani qizi ekansiz, bizga hech to'g'ri kelmas. Mendan bir hayvonning ismini so'rashganida adashib sening ismingni aytib yuboribman. Kechirasan. Shunaqa gaplar. Bitta narsa aytaymi? Atrofimga qanday qarasam, uje qadrim qolmabdi. Ke bile. Bitta narsa aytaymi? Atrofimga qanday qarasam, uje qadrim qolmabdi. Ke bile. Kelin do'rni almashamiz. Sen sevasan, menga esa poxoy. Videoni ko'rayotgan bo'lsang, bilib qo'y. Sen uchun sog'indim. Yo'ldan ketmading mana gulim, sog'inchim achishga ojizdi. Ishonadigan bitta haqiqat bor-da. Agar bitta inson sizni rostdan ham sevsa, garchi butun dunyo sizga qarshi bo'lsa ham, sizni bitta yaxshi xislatingizni topib, o'sha inson sizni sevishda davom etaveradi. Sizni xatolaringiz, kamchiliklaringiz, nuqsonlaringiz uni qiziqtirmaydi, chunki unaqa inson sizni borligingiz uchun sevadi. Men seni hech qachon unutmayman. Yuragimda, ko'z oldimda bo'lasan har doim. Sen shuni bilib qo'y. Menga sendan yaxshi ham, sendan yomoni ham kerak emas. Eng qizig'i, sen ham kerak emassan. Siz nima Telegram kirib onlayn bo'lib yozmaysiz kecha? A? Kecha? Siz kim bilan yozsiz? Qachon aytdi? Siz kecha soat nechida emish? Siz kimdir bilan yozsiz, deb to'g'risini. Hayot go'zal qizlar bilan. Qizlar go'zal bizlar bilan. Biz bo'lmasak qayuz bilan, bo'lar xomla kimdan bilan. Voy bilan. Nice.
сказать. Просто очень сильно привыкаешь к этому человеку, привыкаешь к его темпу жизни. На данный момент мне даже как-то страшно и увидеть его в новой футболке. И не знать, когда он купил эту футболку, где он купил эту футболку и за сколько он купил эту футболку. Вот как-то страшно осознавать, что я просто не буду больше присутствовать в его жизни. Ну, просто так бывает, что иногда люди не находят общую дорогу. Рахмат сенге, музыка. Одамлар оламаган дарни. Olganing uchun.